62 kvadrat birinchi qavatda Ko'rib ko'rvotganinglardek hamma birinchi qavatlarimiz noturar bitta mana mana shu kvartiramiz qolgan yo'lni yuzida sergeli 8 a bu pередома территорияmiz mana yani shundoq yo'lni yuzida joylashgan Ko'rib ko'rayotganinglardek biznes uchun ofis med klinika yoki shunga o'xshagan joy qilaman deganlar uchun 62 kvadrat birinchi qavatimizda. hozir endi men sizlarga ichkarisini ko'rsatib o'taman ko'chadan kiraverish bu yoqda eshik keyin bu yerda o'tiradigan joyimiz va shunda yonimizda bo'lsa ovqat tayyorlaydigan joyimiz oshxonamiz bu ya'ni oshxona balkonga ko'chgan bu tapchalniy zonamiz bo'lsa mana mana shu joyda bemalol stol stul qo'yib qo'y bo'ladigan sharoitlari bor keyin razdelniy санузел bu yoqda joylashgan va kirishimiz bilan shundoq o'ng qo'limizda bo'lsa bu bitta zal oynalarimiz balkonimiz tarafga qaragan katta zal keyingi xonamizni bo'lsa shundoq kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda yotoqxonamiz ya'ni sпальняmiz yani bu yoqda mebellari qo'yilgan bu yoqda ko'rayotganinglardek va shundoq spalняmizni yonida bu yerda padezdan kirrish eshigimiz keyin bu mana vannamiz bu yonimizda keyin bu yonida bo'lsa санузел razdelniy qilingan 62 kvadrat birinchi qavatda kvartira so'raganlar uchun hozir jiloy xohlasanglar bemalol ofis qilib ham foydalansanglar bo'ladi biza reklama qilib berdik reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarni yozib qoldiraman bizani nomimizdan to'liq ma'lumot to'g'risi